Abi, Leon targoviy kompleks Samara to'yxonani ro'parasida yo'l yuzida joylashgan domimizda bir xonali 37 kvadratli uyimizda sotuvga chiqdi. Lokatsiyamiz juda ham yaxshi. Под сдачу arenda, под biznes, под investitsiya har turga narxi va lokatsiyasi to'g'ri keladi. Ikkinchi qavatda joylashgan bu uyimizni narxiga keladigan bo'lsa, egalari 50 ming bo'lishi deb so'rab turishdi. Balkim sunnati yo'l bilan sotib berildi. Qarang, asosiy podyezddan kirish eshigimizni, mana bu yerda ikkita sanuzelimiz bor. Bittasi hojatxona alohida va hammomni ham alohida. Shu bilan biz zalga kiramiz. Bir xona, ikki xona qilingan variantida bu. Burasi o'zi uchun kosmetik ozgina vложение qilib remont qilib qo'ysangiz bo'ldi. Bu yoq tarafimizda yana bitta xona paydo bo'lgan. Bu eski oshxonaning o'rni endi balkonga ko'chirilganiga как детский qilib foydalansangiz bo'ladi. Balkonimiz diametr 1,5 ga uzunasiga 6 metr bo'ladi. Kuxnya bu yoq tarafga joylashtirilgan. Xullas bu uyimizning narxi 50 ming. Ma'lumot uchun telefon raqamlari sanada